Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli kuzatuvchilar, muxlislar, nima deymiz endi? Bugun yana Tojikistondan, Tojikiston davlatidan Rahmatilla akamiz tashrif buyurdilar. Asht rayoni. Asht rayon. O'sha. Mana o'sha Asht rayonidan tashrif buyurdilar Tojikiston davlatidan. Ko'rpa ming olgani mana qilib beramiz. Xudo xohlasa buni ochamiz va Tojikistonga yuboramiz. Aka buyursin, salomat bo'ling. Ochamiz buni. Bismillahirrohmanirrohim. Mana disk niyat qilgan insonlar uchun mana shu diskni kimma instrumentini ochish niyat qilgan bo'lsanglar, bemalol kelaverasizlar shu disk, mana ko'k disk. Necha yildan beri faoliyat yurgizib keladi, o'z faoliyatini yurgizib keladi bu disk. Necha yildan beri? To'g'rimi? Necha yil bo'ldi? Ancha yil bo'lib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ketdi. Instrumentni ochaman deb. Mana ochdik. Rahmatilla aka buyursin aka. Oling. Mana. Ko'rpaming. Обзор qilib qo'ying, обзор, обзор, обзор. Qiling ozgina. Mana kimga shunaqa instrumentlar kerak bo'lsa jo'natib qo'yamiz. Mana shu mashhur disklarni ham ko'rsatib qo'yaman. Mashhur disklarni mana shu diskni ochib beraman. Kelaveringlar. Buyursin aka. Bu Tojikistonga ketadi. Bizdan kuzatishda davom etinglar.